Hukum, Özbekistan Respublikasından sudlanuvchi Sattoriy Otabek Abdumon Nazoda ayblovning 3-chi epizodi bo'yicha, ya'ni jabrlanuvchi Narbayeva Nasiba Tashlimirovdan haqorat qilganligi bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 140-chi modda 3-chi qismi amrandi bilan ayblovning 4-chi epizodi bo'yicha, ya'ni Ko'charov To'xtamish Nurullayevichga ayblovning 6-chi epizodi bo'yicha, ya'ni Xudoyqulov Ashur Jabborovichga nisbatan hamda ayblovning 7-chi epizodi bo'yicha jabrlanuvchi Kursanov Zokirjon Norqulovichga nisbatan takroran tovlamachilik hamda haqorat qilganlik epizodlari bo'yicha sudlanuvchi Sattoriy Otabek Abdumon Nazodovning qilmishida Jinoyat kodeksi 140-chi modda 3-chi qismi amrandi, Jinoyat kodeksi 165-chi modda 2-chi qismi amrandida nazar tutilgan jinoyatlarni sodir etganlikda aybsiz deb topilsin va bu moddalar bilan uning harakatlarida jinoyat tarkibi bo'lmaganligi sababli oqlansin. Sudlanuvchi Sattoriy Otabek Abdumon Nazodov O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 165-chi modda 3-chi qismi amrandi hamda Jinoyat kodeksi 139-chi modda 3-chi qismi A G bandlarida nazarda tutilgan jinoyatlarni sodir etganlikda aybli deb topilsin. Sudlanuvchi Sattoriy Otabek Abdumon Nazodovga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 165-chi modda 3-chi qismi A bandi bilan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 57-chi moddasini qo'llab 6 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Sattoriy Otabek Abdumon Nazodovga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 139-chi modda 3-chi qismi A G bandlari bilan 1 yil 6 oy muddatga sutkaning muayyan vaqtida, ya'ni kech soat 22:00 dan ertalab soat 6:00 ga qadar yashash joyidan chiqishni cheklashdan iborat ozodlikni cheklash jazosi tayinlansin. Sudlanuvchi Sattoriy Otabek Abdumon Nazodovga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 59-chi modda 3-chi qismi hamda 61-chi moddalariga asosan tayinlangan jazolarning qisman qo'shish orqali uzr kesil 6 yil 6 oy muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Sudlanuvchi Sattoriy Otabek Abdumon Nazodovga nisbatan tayinlangan jazoni umumiy tartibli koloniyalarda o'tattirish belgilansin. Sudlanuvchining ehtiyot chorasi asrcha qamoqda qoldirilsin. Jazoni o'tash muddati 2021 yil 30 noyabr kunidan boshlab hisoblansin. Ashoviy dalil deb e'tirof etilgan jinoyat ishlari bo'yicha Muzrabot tuman sudi ashoviy dalillarni saqlash xonasida saqlanayotgan bir dona Vivo X 50 rusumli qo'l telefon apparati qonuniy egasi jabrlanuvchi To'rayev Lochinga qaytarilsin. Bir dona Redmi 5 Plus rusumli telefon apparati hamda bir dona Zotac rusumli kompyuter protsessori qonuniy egasi sudlanuvchi Sattoriy Otabekka qaytarilsin. Hamda Termiz shahridagi xususiy notarial faoliyat bilan shug'ullanuvchi notaris Boboqulov Hamro Xudoymurod Muratovich tomonidan 2020 yil 2 iyul kuni KSH 03-27-69 SV sonli rejestr bilan tasdiqlangan Termiz Eco Express loyiha mas'uliyati cheklangan jamiyati rahbari Shapulatov To'lqin Xoltojiyich bilan Sattoriy Otabek Abdumon Nazodov o'rtasida tuzilgan Termiz shahar Ma'rifat mahallasi Istiqlol ko'chasi 6 uyda joylashgan 42 raqamli kvartirani Sattoriy Otabek Abdumon Nazodovga sotganligi bo'yicha tuzilgan 6 sot shartnomasi haqiqiy emas deb topilsin. Termiz shahridagi xususiy notarial faoliyat bilan shug'ullanuvchi notaris Boboqulov Hamro Xayitmurodovich tomonidan 2020 yil 2 iyul kuni KSH 03-27-70 SV sonli rejestr bilan tasdiqlangan Termiz Eco Express loyiha mas'uliyati cheklangan jamiyat rahbari Shapulatov To'lqin Xoltojiyich bilan sudlanuvchi Sattoriy Otabek Abdumon Nazodov o'rtasida tuzilgan Termiz shahar Ma'rifat mahallasi Istiqlol ko'chasi 6 uyda joylashgan 44 sonli K
kvartira Sattoriy Otabek Abdumon Mozodaga sotganligi bo'yicha tuzilgan old sot shartnomasi haqqi emas deb topilsin. Turar joy old sot shartnomasi taraflar dastlabki holatiga keltirilsin. Hamda Termiz Eko Ekspress loyiha mas'uliyati cheklangan jamiyat rahbari Shapulatovdan sudlanuvchi Sattoriy Otabek Abdumon Mozoda foydasiga jami 234 million 835 ming so'm undirilsin. Ashovida oldin e'tirof etilgan 8 dona paketlar Sattoriy Otabek Abdumon Mozodaning qo'li va kiyimlaridan olingan kimyo ishlov berilgan namunalar solingan paketlar tegishli tartibda yo'q qilinishi belgilansin. Jinoyat ishiga qo'shilgan jami 28 dona DVD disklar doimiy ravishda jinoyat ishi bilan birgalikda saqlansin. Sudlanuvchi Sattoriy Otabek Abdumon Mozodadan sud majlisini video konferensiya orqali rejimda o'tkazish bilan bog'liq xarajat, ya'ni 183 750 so'm solidar tartibda O'zbekiston Respublikasi Oliy sudining shaxsiy hisob raqamiga undirish belgilansin. Taraflarga yetkazilgan ma'naviy zararlarni undirish masalasida asoslantirilgan hujjatlar ilova qilingan holda fuqarolik ishi yuritish tartibida fuqarolik sudlariga da'vo arzi bilan murojaat qilish huquqlari tushuntirilsin. Hukmdan norozi tomonlar hukm e'lon qilingan kundan boshlab 20 sutka ichida, sudlanuvchi esa hukm ko'chirma nusxasini olgan kundan boshlab shu muddat ichida Surxondaryo viloyat sudiga apellyatsiya tarzida shikoyat, prokuror protest bildirishlari mumkin. Rais quruvchi Abduraimov, xalq maslahatchilari Xolitov hamda sahovatlardan iborat tarkibda sud hay'ati alohida xonada tusi ajrimlar ham chiqardi. Ya'ni sud hay'ati mazkur jinoyat yuzasidan jinoyatlarning sabablari hamda sodir etilishga imkon bergan shart-sharoitlarni bartaraf etish to'g'risida O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksi 298-chi moddasi tartibida sudlanuvchi istiqomat qilgan Termiz shahar Ma'rifat mahalla fuqarolar yig'ini raisiga hamda O'zbekiston Respublikasi Birlashgan mustaqil jurnalist blogerlar matbuot markazi rahbariyatiga xususiy ajrim chiqarish bilan munosabat bildirishni lozim topadi hamda sud hay'ati dastlab tergov organ tomonidan, ya'ni tergov organi tergovchisi Surxondaryo viloyat ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov boshqarmasi tergovchisi Mamat Murodov tomonidan sudlanuvchini, ya'ni ayblanuvchini ayblovni ortiqcha malakaliligi sababli xususiy ajrim chiqarish bilan munosabat bildirishni lozim topadi. Sudlanuvchi Sattoriy Otabek Abdumon Mozoda sud hukmi tushunarlimi sizga? Taraflarda sud hukmi tushunarlimi? Jabrlanuvchilar, sudlanuvchilar, himoya taraf prokuror sud hukmi tushunarlimi? Tushunarlimi?